Şurada siz kuyov bola bitta dadajon? bitta mashina olishim kerak-da. Yo'q, dadajon, o'zim zo'rim topib beraman. Ozdoching. Hoppa. Yaxshi bo'lardi. 9 mingga rozi bo'lasiz-a? Bo'pti, roziman aka. Aka faqat qarang, qaynotam keladi-da, o'shanga 15 ming deysiz, qolgani meniki, xo'p? Aka, yolg'on gapira olmayman, vijdonim yo'l qo'ymaydi. Bo'pti, 10 ming sizniki. Ha, unda roziman. Mendan nima ketdi aka? Mana dadajon probegini ko'ryapsiz. Bashi ideal. Deyarli yurmagan. Ayblarni oldindan aytib ketay aka. Probegi 2 marta 0 qilingan. Dadajon, kraskasi radmi? Umuman qilgan joyi yo'q. Aka, kraska ham o'ziniki emas, 3 marta qilingan. Keyin bu mashinani ayol kishi mingan. Uydan ishga, ishdan uyga. Zavoddan chiqishi bilan to'g'ri kiraga kirgan. Polniy viloyat qatnagan. Dadajon, eng glamlisi, mashina umuman avariya bo'lmagan. Perivalda dumalagan mashina mana shu bo'ladi aka. Xullas dadajon, o'zi 17 ming dedi, yalinib yolvorib siz uchun 15 mingga ko'ndirdim. 16 ming. 15 mingga kelishdi-ku? 16 ming-da. Kuyov bola, yoqqan bo'lsa bo'ldi, tortishib o'tirmang, olamiz. Qulluq bo'lsin endi dadajon. Menga emas, sizga qulluq bo'lsin, kuyov bola. Nimaga? Ha, buni ataylab men sizga surpriz qilib oldim-ku, qizim bilan minib yurarsiz deb. Shuni voqeroq aytmaysizmi? Tamom bo'lgan mashina o'rniga normalsini olardim. Tushunmadim. Rahmat demoqchi edim dadajon. Ha, yaxshi kunlaringizga buyursin, kuyov bola. Onangni magur. O'zimni o'zim yediribman-ku. Shu uylarni remont qilishga bitta usta kerak-da. Begona qilib nima qilasiz? Mana kuyovimiz bor-ku. Ha dadajon, o'zim qilib beraman. Pulidan xavotir olmanglar. El qatori beraverasizlar. Tekin deydimi desam, mayli, hozir pul berib rachot qilib yuboraman duo bilan. Hop, mana mashxona kuyov bola. Ha, bo'ldi, boplaymiz dadajon. Mos abidga seri go'sht ko'p qozon kabob qilib qo'yasiz-da. Ha, bo'ldi kuyov bola. Hop. Ish boshlamay ovqat deydimi? Usta, materialni el qatori aytamizmi yo to'g'risini aytamizmi? Nima deganing bu? Qaynotam bo'ladi. El qatori aytaveramiz. Dadajonda pul ko'p. Go'sht olib keling, dadasi go'sht tugadi. Go'shtga chopib keldimi? Ser go'sht qilib ovqat qilyapman dadasi. Qizingiz ham kelgan. Qizim? Ha, uyda ham ovqat qilib turgan. Ha, kuyov. Ha dada, keling. Ha, bu kirganinglarga bir haftadan o'tdi. Ha, suvoq ishni ham qilmabsizlar-ku hali. Ha dada, magniti bo'ra bo'layapti-kanda, shunga bosh og'riyapti. O'tsin qilamiz keyin. Ha. Shunaqa ham immuniteti pastga bo'ladimi? Dadajon, oshni 3 kilodan o'rasizda. Tinchlikmi kuyov bola? Ha, birato'la gapimni ham o'tkazib olaman. Birato'la ukasi to'yini ham o'tkazib olmasak bo'ldi shu yerda. Yaxshi fikr. Men bir ukam bilan maslahatlashaychi bo'lsa? Hazlashdimi? Bularni yeganiga bitta cheti bitib ketardi. Bitta remont bitmasa hali ham. Dadasi, kuyovingiz bo'ladi-ku, baqirmang. Kuyovingni yaminasi. Ha, kuyov. Boshlaganlariga 3 oydan o'tdi. Remont bitadimi yo'qmi? Shoshib baqilasiz dadajon. Shu yil bitmasa, keyingi yil bitar. Usta tanlashda yeb qo'ydingmi deyman dadasi. Usta tanlashda emas. Kuyov tanlashda yeb bo'lgan ekanmiz. Anavi, men ham kirsam maylimi? Uxlamoqchi edim-da. Voy, men uylanganman-ku, kiring. Bitta o'zim yotib o'rganib qolman-da. Esdan chiqib qolyapti uylanganim. Jo'ralar, bugun bir choyxona qilib o'tirmaymizmi? Bizlarga boraveramiz. Sen uyda ovqatlanmaysan. Bitta o'zimga ovqat qilgan erinaman. Alo, dinozavrim. Osh tayyor, kelib qoldingizmi? Bo'ldi, hozir boraman. Mani xotinim bor, ovqat qilib turadigan. Esdan chiqib qoldi uylanganim. Yana ozgina kutganingda uylanishim eslashib ketardi. Sizlarga ikkitami aka? Ya bitta yetadi, bittaga to'yaman. Ya. Siz ham borsiz-ku, ha? O'zira bitta o'zimga xarajat qilib o'rganib qolibman. Esdan chiqib ikkita berasiz. Hamma narsani oldim. Cho'ta nimadir kamda. Mani bitta o'zim bozorda tashlab ketib yuboribsiz-ku. Uzra, kech turmush qurganimizga esimdan chiqib qolyapsiz-da. Ha, o'zingiz ham buni borligingizni eslatib turing-da. Tezroq keling, chirib ketdim. Barcha o'zingiz, ha? Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Odamni sog'intirib yubording. Uni men yozmay qo'yding. Bormi? Qachon ko'rishamiz? Ko'zingni bundan qilma, gapir. Yo'q, meni noto'g'ri tushunmang, haligi. Menga gapiryapsizmi? Ha, sizga gapiraymi? Siz meni erim edingiz-a? Voy, kech turmush qurganimga meni ham esimdan chiqib qolyapti-da. Bu ham o'zimdan ekan-ku. Siz sessiyani g'amini yemang. Oshdan yeng. Assalomu alaykum ustoz, hormanglar. Yo'q, yana sizmi? Ha, kelin kutdingizlarmi? Poylab yuribsizmi? Nima bo'ladi? Men dars o'tyapmiz biz. Muhabbat darsi emasmi, mabodo? Kakaz videosini oldim. Montajni qilib beraymi? Zapolografmisan? Nima xohlaysan yana? Keyingi safar hamma mustaqil chiqib kelsin, rasmlari bilan. Kim topshirmasa baho yo'q. Hamma video qilib topshirsam ham bo'ladimi ustoz? Dostonni topshirishi shart emas. O'zi mustaqil bo'ladi.
Allo ustoz, kamtarxonada edim. Ozgina pul yetmay turadi. Karta raqam bilasiz-a? Yo'q, bilmayman. Ammo kelinoyim raqamlarni bilaman-da lekin. Popda, lakasi tasha o'zim borib naqd to'layman. Labda. O kakas men ham chanqodim ustoz. Bitta bering-chi. Qonim ichib ketganing yetmayaptimi, Dostonim? Kelinoyim bilan birga ichsak yana ham zo'r bo'lar ekanda. Endi nafsing qursinma. Ammo nashsatni olchakdanchami ustoz? Magazindan yugurib borib olib beraymi? Ada, men birov ichgan narsani ichmayman-da. Hali naskini yudurmasang bo'ldi. Xo'p, atrobotga mavzusini gapiringchi. Hozir tayyormas edim ustoz. O'tomadingiz ikki boring. Ustoz, men restoran mavzusini yozib keldim-da, qarang. U yerda yigit qiz bo'ladi. Bo'ldi. Bilishingizga ishonaman, Dostonim. 5. Ustoz, Doston filmini bunaqa boshingizga chiqarib olgansiz? Ya siz so'ramang. Короче, bir kuni tilim qursin. Jamila sizga ham 5. Ikkalang ham sessiyadan o'tding, tezroq bitirib ketlaring. Yo'qol. Talaba bilan sevishmay o'l. Shunchaki Assalomu alaykum ustoz. Alaykum assalom, Dostonim, yaxshimisan? Tabiat qo'yinda yakka dars o'tdim. Nima qilib sekin, tushunarlimi? O, kakas dars o'tayotganingizda rasm videolarga oldim. Ustozimiz Gulchiroy Yo'ldoshevni ko'rsalar, necha baho qo'yarkan-a? Ya'ni rafiqangiz. Keyingisi Dostonim, Men ustoz. sizga 5. Hali hech narsa gapirmadi-yu. Dostonim gapirish shart emas. Buni IQ darajasi yuqori. Isbotlab qo'ygan. Ustoz ertaga parazga kelmayman-da. Tishlimi Dostonim? Mazza qilib uxlamoqchiman. Ha, keyin imtihonda men siz mazza qilib o'taman-da. Keyin esa men sizni mazza qilib uxlataman-da. Ya pashol ko'zimga ko'rinma. Qormanglar. O, ustoz kakras kelganingiz yaxshi bo'ldi. Nashtat sokin oldim. Shuni pulni to'lab yuboring. Balki bu menga ham olib berarman. Mayli, o'z bilasiz. Agar to'lamasangiz, bu menga ko'proq sizga kerak bo'ladi-da. Ha mayli, bering narsasi so'kdan. Menga ham bering enasini yepsin, shu kunlarda ichadigan bo'lyapti o'zi. Ha, qarzlarni ustoz to'lab yuboradi. Ustoz boshqa fanlarni ham qo'ynibdi-da, hal qilib berasiz. Ya bo'ldi-da Dostonim, shantaj qilib baho olishga uyalmaysizmi? Ke, siz ham xotiningiz bo'lib turib, talaba qizlar bilan dong olishga uyalsangiz bo'lardi. Ha endi va qilib Hammasini o'chirib yuborganman ustoz. Shunchaki qiynaganlaringiz esimga tushib ketdi. Bir alam novalaydigandim. Mayli, ustozning hurmatingiz bor. Gaplashamiz. sen bilan hali sessiyada gaplashamiz Dostonim. Ata kartikada turibdi, vasant qolsa bo'ladi ustoz. Sessiyaga ko'p yotmang, o'tdiz demoqchi edim. Jasurboy, tabriklar, yangi ishga kirding. Yo'q, oylik nech pul ekan? Shu 3,5 milliondan berishar ekan. Ha bolalar, qalaysizlar? Sen nech pul topyapsan oyiga? 4 million. Ha, yaxshi, normal. Ha, oldin salomlash, kim nech pul topishiga yomon qiziqasan, ha? Qara, yaxshimisizlar? Ha, jo'ralar hammasi yaxshi. Jahon Rossiyadan telefon qilyapti. Yo'q, hali Jahon nech pul topyapsan oyiga? Oldin so'rashmaysanmi? Ha, tiriksan-a, telefon qilyapsan mana. Nech pul aytchi? Shu 600-700 dollarda. Ha, yaxshi. Bo'pti, gaplashamiz. Ular ko'p topmayapti-kan, nima vaqima qilasan, ha? Olmaysiz demadim. Abbos yangi mashina olibdimi? Oladi-da. Oyiga normal pul topadi, bilasan? Ikkita kvartirasi bor, arendaga berib qo'ygan. Undan tashqari ofis bor, uni ham arendaga berib qo'ygan. Oyiga greta 15-20 ming dollar topadi. Uncha narsani qayerdan bilasan? Agentmisan, ha? Endi hobbimda bilasan-ku. Bo'pti, men energetika olib chiqay. San kartingda pul qolmadi? Qanaqasiga qolmaydi? Ertalab 400 ming puling bor edi, 200 ming ukangga berding, 75 ming chirog'ingga tashlading, 85 mingga ovqatlanding, 33 mingga taksiga to'lading. 6 ming puling qoldi. Ye qo'y, rostdan qolmabdi. Meni cho'ntagimda pulni mana yaxshi bilasanmi? Endi biron pulni hisoblashga o'rganib qolganman-da. Toshkent markazida yangi restoran ochayotgandik. Shuni reklamasida nech pul bo'ladi? Ha, bo'ldi, tushunarli. O'zimiz maslahatlashib aloqaga chiqamiz. Ya'ni bloger 2000 dollarga reklama olayotgan ekan. Bir oyda 5 ta olsa, shunda 10 ming dollar bo'ladimi? Yomma-yo, mana bloger bo'lsam-ekan, nima deysizlar? Sen ketga olar bugun? Undan nech pul topsa bo'ladi? Jasur, bunaqa birovni pulini hisoblab yuraversang, umuman ko'karmaysan. Undan ko'ra sen ham harakat qil, havas qil, ishla, degan odam bo'lasan. To'g'ri aytasizlar. Aytgancha, ana az Amerikada nechma ishlab ketdi ekan. So'rab qiziqib ko'rmanglarmi? Bolalar, tabriklaylar, yangi mashina oldim. Qani yangi mashina olasan, oyiga 3 million topsang, men hisob-kitob bo'yicha 5 yilda olishing kerak-ku. Aymi keladigan joylari bor-da? Iskort kiraysan, nima menga aytmaysan kelgan joylarini? Senga nima aytishim kerak? Ayni kim nechmi topishini bilishim kerak-da. Sen hali ham turbina olyapsanmi? Boshqa kelgan joy yo'qmi? Yo'q. Bo'lsa menga ham aytib qo'yinglar bundoq. Pensiyani pulga kelgan nosh kayfi boshqachada, onasini yebsa. Bo'lmas-ko'sh bor, nech pul olasiz pensiya? Bizni pensiya 2,5 million. Ha, normali Sobir amakidan ko'proq olar ekansiz, akaniki 1,5 million. Endi biz ishlash kattaga. Ana Tolib bu urushga qatnashgan. U nech pul olar ekan pensiya? So'raylik qani. Aka, salfetka oling. Bo'ldi uka. To'xtab tur, nech pul topasan mana salfetkadan? 100 olasizmi? Ya, aytsang keyin olamiz. 300 ming. Foy, bular 300 mingmi? Men ham salfetka sotsam-mikan? Bolalar qo'ron ochib ketib tabiat qilamizmi? Menda pul yo'q lekin. Bekorlar 5 tasini aytsan-da, kecha senga 2 million so'm avans tushgan. 500 ming krediting yechib oldi. 500 ming dadangga berding. 50 ming so'mga payment qilding, 950 ming puling bor sani. Buxgalterlar ham sanchalik birovni pulini hisoblamasa kerak. Aka, mana narsa so'ka. Aka, mana shu narsalardan juda ko'pchilik olayotgan ekanda.
Ustiga necha pul qo'ysa o'tirsizlar? Unaqa ko'p qo'ymaymiz, o'zi qimmatmas-ku. Ayting-da, qiziqaman-da. Qo'ying aka, magazinning sirida. Ha, aytmasasan, baribir bilib olaman. Bulda aka gaplashamiz. Hamma misol berib, bir rolga 1000 dollarga chiqar ekan. Bir kunda ikkitaga chiqsa, oyga 60 ming dollar topadim shunda. Qarz so'rasam berib turarmikan? Keldi yaxshi qiz. Haligi jomadonim uyimga chiqarib bera olmaysizmi? Zakazim bor edi, uyingizdagilarni chaqiring. Uyimda hech kim yo'q edi-da, agar mabodo kimdir bo'lsa sizga aytmasdim. Mayli, agar uyingizda hech kim yo'q bo'lsa, olib chiqishaman. Voy, rosa mard inson ekansiz, rahmat. Rahmat. Judayam baquvvat kelishga yigit ekansiz. Ko'zim tegib qolishdan biram qo'rqyapman. Yo'q, unaqa demang, pochcham bilib qolsalar, baquvvatim chiqarmasin. Yo'q deyish, pochcha. Yo'q. Ertalabdan beri taksi qilib urib charchab ketgan bo'lsangiz kerak-a? Yo'q, har kun qilarga ishim ko'p, men charchayman. Voy, kiring uyga. Birpas dam olasiz. Yo'q, hozir ishlarim ko'p-da. Voy, nimadan qo'rqasiz? Keling, o'zim novot solib shiringina choy qilib beraman. Zakazlarim ko'p-da. Zakaz olishim kerak. Ye, palakat. Telefon o'chib qopti-yu. Ana ko'rdingizmi? Shu bahona zaryad qilib olasiz. Agar zaryadkaga bo'lsa mayli, birpas qo'yib olay unda. Qani bir zaryadkaga qo'ylik qani. Ye, xotin? Tugalaymi-da? Ha, zaryadkangiz tugab qoldimi? Da, tugadi. Maniki qancha bo'ldi? 301 ming bo'ldi. Chiroyli qizlarga ketganimiz bor. 300 ming beraverasiz. Hazilni ham o'qib qo'yarkansiz. Voy, pulim mashinada qolib ketibdi. Mana shuni olib chiqishni boring, o'shda to'layveraman. Mayli. Chiroyli qizlarga yod olmayman-da. Rahmat. Charchab qolmadingizmi? Yo'q, charchaydigan ish bo'lmadi-yu. Voy, pulim uyda qolib ketibdi. Men shu atrofda turaman. Yuring, uydan berib yuboraman. Mayli, unda keyin tashlab ketarsiz. Tashlab ketgim kelmayapti-da. Narsalarimni ham olib chiqishib borardingiz. Unda uydan kimnidir chaqira qoling, birato'la pulni ham olib keladi. Hech kim yo'q-da. Yolg'iz yashayman. Yolg'izlarga yordam berish kerak. Sizni ham rosa ovora qildimi? Yo'q, ovorasi bormi? Pulini bersangiz bo'ldi. Mana narsalaringiz. Bu yoqqa o'zingiz olib kirib olarsiz. Yuring, muzdagina kompot qilib qo'yganman, tatib ketasiz. Endi to'xtang. Keling, namlik qilmasdan ochiqchasiga gaplashib olamiz. Kompot bilan rachot qilib yubormoqchimisiz? Xotiramning puliga qo'shib beraman. Unda mayli. Qani bir kompotingizda. Xotin? Sen atinglab uyushtirdingmi? Sen noto'g'ri o'ylayapsan. Magazinda narsalarni pulini uyda olib beraman dedi. Shunga keldimmi? Uyda beraman desa kelaverasizmi? Ha? Pulga qo'shib beraman dedi. Oyisli dadasi, birinchi muhabbatingiz ismi nima bo'lgan? Rosa zerikibsan-a? Nima keragi bor endi hozir urush qo'zg'ab, zaring? Urushmayman. Ayting. Dadasi, ayting. Feruza bo'lgan, bo'ldimi? Assalomu alaykum. To'rayli bo'lmiz dadasi. Yes! Ismini nima qo'yamiz? Feruza qo'yamiz. Doktorlar o'g'il bola bo'lishi mumkin ekan deyishdi-yu. Nima qilibdi? Firuz qo'yamiz. Muhimi sizga eslatib tursa bo'ldi. Senga bir narsani aytib bo'lmaydi. Aytmayman o'lay, senmay o'lay birinchi muhabbatingga ham. Qanaqa tashlaysan bering? Feruza tashlisidan bering. Elimga juda yoqadi-da. Ahamiyat bermaysiz. Tilini sepib shunaqa chiqib ketib turadi-da. Yana bitta perestonovka qilish kerak ekan-a? Dadasi, tez boshqa kanalga oling. Nimaga? Feruza Jumaniyozova konsert beryapti ekan. Bekorga ismi Zaynab emas desani. Feruzaga almashtiraymi dadasi? Yo'q qol. Qalay, yarashdimi? Yangi tovar kelgan ekan. Oyoq kiyimim, shimim, ko'ylagim, materiali vaqti zo'r ekan, bor-ku, o'zimga rosa yoqdi lekin. Feruzaga bir yoqay debsiz-da. Yag'ir bo'lib yuraymi endi? Zaynab? Bilmadim, Feruzadan so'rang. Ha, namcha kechga qolib ketdingiz? Yangi qo'shni ko'chib keldi. Yolg'iz ayol, shunga narsalarni tashib yubordim. Ha, ismi Feruza emas ekanmi, mabodo? Ha, Feruza? Tushunmadim, qanaqa Feruza? O'sha birinchi muhabbatim. Qo'lingizni ovqatsizmi? Yo'q, meni qornim to'q, bolalar bilan shashlik yeb kelyapman. Yo'q, mayli, biz bechoralar uyda mashg'ulda ichib o'tiraveramiz. Siz bemalol ko'chada shashlik yeb kelavering, ha? Yo'q, tilni kursi, bekor aytdim-da. Bo'pti, ketdik shashlikka, ovqatni ertalab yeyveramiz. Yo'q, kerak emas, yemayman. Qo'yingiz aytib qo'ying. O'zi ma'no nima? Voy, birorta butun nas kiyim qolmabdi-yu,
bugun yangi olmasam bo'lmaydi-yu. Ha, oling. Siz yangi kiymasangiz bo'lmaydi. Biz mana bunaqa yirtiqda ham yuraveramiz. Men nima yangi olsam albatta senga ham olishim shart-a? Voy, yo'q, biz faqirlarga yangi kiyishni kim qo'yibdi? Ma, ruhiy zarba berishni to'xtataylik, hop. Kerak emas, meni qilasiz. Yana 100 ming qo'shing. Yangi telefon olingan yaxshi bo'ldi-da. Ishxonada ham qiynalmaydigan bo'ldim. Ayolingga berilgan sadaqa eng afzal sadaqa dedi. Baraka topkur, ishxonamdagilar tug'ilgan kunimga sovg'a qildi, o'zim yonimdan olganim yo'q. Xo'p, men bir narsa dedimmi? Biz ojiza bo'lsak, bizga gapirishni kim qo'yibdi? Voy, ovora bo'psiz-da, so'ramadim-ku. 16 ish qilib. Yomon boshim og'riyapti, borib aptekaga yetib ketyapman. Senga ham dori bor kerak emasmi ish qilib? Voy, ha, oling. Kasalga ham sherik bo'l endi. Qayerga ketyapsiz, chol? Bir oyog'im go'rda bo'lib qoldi. Shunday qabristondan bitta joy ko'rib kelay. Biz bechoralarga ham yoningizdan bitta joy olib qo'ying. Ya, enasini emsin. O'lib ham qutulmayman shekilli bundan. Kechirasiz. Ruxshona sizmisiz? Ha, men. Men oyiz yetgan bolaman. Voy, sizmisiz? To'g'ri kelmaysiz menga. Nimaga? Menga qora bolalar yoqmaydi. Yana qorong'ida topolmay qolmay, podsvetingizni toparsiz. Qora deydimi zubachishga? Menga bitta kofe berib yuboring. Qanaqasidan? Qorasidan. Menga qorasi yoqadi. Qorasini ichsangiz qoringiz og'rib qolmaydimi keyin? Siz? Menga ham o'zim rangimdan berib yuboring. Vau, Mashi Mbappe zo'r o'ynaydi. Qoralar o'zi yomon gol uradi-da. Saqchmisiz? Ha, qora saqishma. Olqa qoralar. Shuni qorasidan yo'qmi? Qora sotilib ketuvdi-da, oqini olavering. Oq tez kirib bo'ladi-da. Qoradan shunaqa xadovoy bo'ladi. Lyubitillari ko'p-da qorani. Mazza-yu. Qoralar shunaqa shirin bo'ladi-da o'zi. Yana sizmi? Voy, Shohruxxonni sevaman-da. Shohruxxon ham o'zi hayotda qop-qora bilasizmi shuni? Oq balkim qora bo'lib, qora oq bo'lib chiqsa-chi. Meni kechiring, muhimi insonning qalbi oq bo'lishi kerak ekan. Bizi ota-bobolarimiz ham qora o'tgan ekan. Ishtoni yo'q, tizzasi yirtiqqa kulibdi deb shuni aytsa kerak-da. Endi kech, men podsvetimni topib oldim. Siz ham gnomingizni topib olarsiz, oppog'oy. Qora bo'lsam bo'lmasmi deya, hozir inamarkali bo'lib olardim. Yaxshimisiz? Uydagilar sovchi bo'lib borishgan ekan. Rasmda bo'yingiz uzun ko'rinadi-yu, hayotda kalta ekansiz. To'g'ri kelmadingiz, menga kaltalar yoqmaydi. Kalta dedim. Bu begemotchi? Vau, opa, zo'r mashina chaqiribsiz-a? Maza qilib ketarkanmiz. Mashinangizga gap yo'q lekin. Faqat egasini bo'yi kaltada, ketaverasizmi? Siz? Suling otasiz. Tash! Kalta uzunni bir boqib qo'ydin-ku. Kaltalar shunaqa qattiq uradi. Yana sizmi? Mana bu turistskiy sviterlaringiz necha pul? Bular 99 mingdan. Bularingizchi? Bular 149 ming so'mdan. Mash koja-ya? Ha, bizning do'konimizda narxlar doimiy 99 ming so'mdan 149 ming so'mgacha. Dadamga kiyim qilib olar ekanman-da. Voy, sal yetmayapti-ku. Qarang, nasiyaga bermaysizlarmi? Hozir xo'jayindan so'rab ko'raylik. Kaltalardan ham nasiyaga olaverasizmi? Yana sizmi? Kuzatib yuribsizmi men nima balo? Odamni haqorat qilib, ustidan kulish yaxshi emas, qizim. Kechiring dada, o'zimdan ketib qolman-da. Boshqa qaytarilmasin, qizim. Xo'p. O'zingiz dadingiz mendan kalta ekan, yana meni mensimaysiz, ha? Pushaymon qildingiz. Roziman deyapman-ku. Shuning uchun o'ynashmagan kalta bilan kalta urar salta bilan. O'g'ribegim, bugun ishga chiqasizmi? Yo'q, uyda qiladigan ishlarimiz ko'p-ku. Boring, dangasa. Uylar shunaqa mazzaligini bilganimda, sunnat to'yini uydan olgan bo'lardim. Ochilbek ham qamal qopti-yu, borib ko'rib kelish kerak. Yaqinda to'y bo'luvdi-yu, qamalibdimi? Shu uylangandan keyin uyga qamal qopti-da, chiqolmayotgan ekan ko'chaga. Ha, shunaqa demaysan. Bo'lmasa g'avvoslardan bo'lib ketdi-da bu ham. Bo'ldi mana. Ha, ertaga qo'l qo'ydirgani erkak xodim kelsin, xo'pmi? Nimaga ochibek bo'ladi-chi? Kelingiz rashk qilyaptilar. Qoldingizmi? Hozir bo'pti, mana vaqtim bo'ldi, ishxonani ehtiyot qilinglar, xo'p? To'ydan oldin ishxonadan uyga kelmasdi. Endi ishxona uyga kelyapti. Xotinda bir gap bor-ku. Aka, dastavkadanman. Domestga keluvdim. Zakaz olib chiqib ketasizmi? Aka, shuni imkon bo'lsa eshik tagigacha olib chiqib bera olmaysizmi? Pulini qo'shib beraman. Uzr aka, yura olmaysizmi? Yo'q, prosta yangi uylanganman-da, ko'chaga chiqa olmayman. Chiqsangiz birato'la musorlarni ham berib yuborardim. Aka uylanib o'zini qo'yib yuboribdi-yu. Ha, bolalar? O'rtoq uylanganiga 40 kundan ham o'tdi. Jo'ralaring ham sog'indi. Ko'chaga chiq bundoq.
Konchilar ham sal quyoshni ko'rib ishlaydi. To'g'risi hali beri ko'chaga chiqish niyati yo'q bolalar. Nimaga chiqolmaysan? 30 yil deganda o'zi zo'rg'a uylanib olgan bo'lsam. Keyingi yilni kuzlariga xabar olasizlar. Davay jigarlar. Uylanishdan oldin tuppa-tuzuv bola edi. Sho'ng'ib ketibdi-yu. Yaxshi dam oldingizmi uyqudagim? Uylangandan keyin yaxshi dam olmaydigan bo'lganman-ku. Nimaga? To'y xarajatlarini o'ylabdi. Shuncha uxlab ham to'ymas ekan sizda. Uyquchi. Bekorga to'yga shuncha pul ketmas ekanda, zo'r xarajatdi, mazasi ham zo'r bo'lar ekan-ku. Ochilbekni berib qo'yganimizga ham 40 kun bo'libdi. Voy, o'tib qoldim. Ha, yo'q, kelinni qo'liga berib qo'yganmiz deyman. Jo'laga qo'shilmayapti-yu. Shunday delfin do'stimiz bor ekan, bilmay yurgan ekanmiz. Bo'tda kam-u? Qolganini plastik yuborib qo'ydim, chep. Qo'rqmasdan uylan. Uylansang pulni o'zi keladi deyishardi. Mana rost ekan. Kollektivda yangilik. Javohir uylanyapti. Davay bu oydan oyligiga qo'shimcha qilib ber unda. Uylanganni paddashga qiladi-yu. Xo'jayin, meni ham oyligimni ko'tarib berasizmi? Sen xo'shayib yurolmasdan tezroq uylansang keyin ko'tarib beraman-da. Davay, meni limitim tugadi, gaplashamiz. Xudolarni azoblasam maza qiladimi bular? Odam chang'ab ketdi-yu, Mana choy. Keling qashib qo'yaman. Keling o'zimda olib qo'yaman. Hay yo'q, bunaqada sandan birinchi meni qornim tushib ketadi-yu. Mani davrimda semiribsiz. Mana shunaqa qilib tursa ko'chaga chiqqing keladi-da. Men qara, ochib uylanguningcha bironta qiz bilan gaplashmagan sipoy yigit eding. Bunchalik kirib ketma uyingga. Chiqib turmda olsan ham ko'chaga. Bekorga o'zimni shuncha asradimmi? Endi chiqarib olishim kerakmi? To'y charchoqlarini bo'pti, bolalar bilan o'tiramiz. Faqat Telegram gruppada 10 gacha yoza olmayman. 10 dan keyin zapret. Davay gaplashamiz. Ko'rmaganni ko'rgani qursin deb shuni aytsa kerak edi.